Ovozliq kitob abditali. Bugungi adabiy anglatish programmamizda yozuvchi Ilg'orjon Sodiqning Qismat ochilida nomli romanini anglatishni boshlaymiz. Odam teman yurgan chog'larda og'riq va o'limdan iborat bu qo'rqinchli soyning hammani bir kuni o'zini changilg'a oladiganligiga shaksiz ishonsimi, lekin uning qachon qandoq keldiganligini bilishga zodili qodir emas. Odam shuncha ojiz va bechora jonliqki, o'zlarining yashash uchun tinim topmay qilgan intilishlarini, barliq orzu umidlarini, go'zallik va saodatga talpinishlarini, kunda bir xoruzorlikqa dafni qilinayotgan hayotga ato qilishidi. Uning allaqandoq mo'jizotlarni ato qilishini, qisqasi uzoqroq yashashni kutishidi. Lekin rahimsiz hayot odamlarning talmurishlariga pisand qilmaydi. U o'ziga samimiylik bilan talmurib yashayotgan kishilardan eng aziz narsani tanlashidi. Odamlar bir minut bo'lsa-mu ortiq yashashni, eng oxirgi qitim bo'lsa-mu o'zlari orzu qilgan narsalarni bir ko'rib olishni umid qilishidi. Hayotdan talmurib so'rashidi. Lekin hayot o'zining xasisligi bilan o'zining eng samimiy cho'qing'uchilaridan shunchalik talablarni oyaydi. Odamlar naqadar xor, hayot naqadar aziz, hayot naqadar vafosiz, odamlar naqadar samimiy, hayot naqadar rahimsiz, odamlar naqadar bechora. Hayot uchun bir umr kurash qilgan odamlarning taqdiri hayotning rahimsiz oyoqlari ostida xastak xor.